Obbo, mani odam yana ichyaptimi? E, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya qanaqa odamsiz? Qanaqa odam? E, ichish tashlamadingizmi haliyam? Yo, tashladim. E, Toshtemir aka, rais, raisni o'zi gapirdi sizga. Men gapiraveradi. Voy, Shamol aka gapirdi kerak Yo'q, bo'lsa. Shamol aka, assalomu alaykum. Ya u kelgan yo'q, gapirdi deyapman. Va'da berdingiz-ku ularga. Va'da beraman. Qahratonga ham va'da berdingiz. Qahratonga va'da beraman. Nima tashlamadingiz endi? Tashladim uka. Nimani tashladingiz? Aroq ichish tashladim. Voy, ichib olgansiz-ku yana. Men ichganim yo'q. Qayta olandim uka. Vachchig'im chiqarib. Bo'pti. Hop, mana qarang, o'zingiz bosib oling. Rabbi. Qarang. 3 marta yashasin Sasha deb beringchi. Boshqatdan qayta. Yashasin Sasha 3 marta. Gap yo'q. Yashashin. Yashashin.